It's a great delight to be with you. Men uchun büyük xursandchilik sizlar bilan kurs davomida islom ta'limoti va masih ta'limoti haqida suhbatlashish. Biz sizlar bilan kurs davomida islom va masih ta'limotlari o'rtasidagi munozaralar va tinchlikka olib keluvchi muzokaralar va qanday qilib masih ummati islom ummati bilan Iso masihga sodiq qolgan holda muloqotga kira olishi haqida suhbatlashamiz. Several years ago, I was invited by the. Bundan bir necha yillar oldin Buyuk Britaniya Talaba Musulmonlar assotsiatsiyasi tomonidan dinlar aro munosabatlar haqida ma'ruza o'qish uchun taklif qilingandim. Bu ma'ruzalarning 5-tasi Britaniya universitetlarida va 6-tasi Londonning markaziy masjidida bo'lib o'tish kerak edi. Xitoy aeroportiga qo'nganimizda mezbonlardan nima uchun aynan meni taklif qilishganliklarini so'radim. Ular chunki biz sizni kitoblaringizni o'qiganmiz deyishdi. Meni ikkita kitobim rus tiliga tarjima qilingan. Ularni siz kurs davomida ko'rasizlar. Men ularga meni kitoblarimning nimasi sizga shunchalik ma'qul bo'ldiki siz meni ma'ruza o'qish uchun taklif qildingiz deb so'radim. Ular menga biz sizning kitoblaringizda ikkita narsani ko'rdik. Birinchisi siz musulmonlarni juda ham hurmat qilasiz. Ikkinchisi esa siz butun qalbingiz bilan Iso Masihni sevasiz dedi. Londonning markaziy masjidida bo'lib o'tgan uchrashuvda taniqli islom ulamolarchisi bilan biz birgalikda munozaralar olib bordik. Bizlarni eshitish uchun 400dan ortiq odam keldi. Muloqot 3 soat davom etdi. Ma'ruzaning ertasi kuni o'sha islom ulamolarchisi meni yoniga chaqirib, siz kecha juda tushunarli va aniq xushxabar bizlarga yetkazdingiz va biz sizni katta hurmat va diqqat bilan quloq soldik. Zalda o'tirgan 400dan ortiq musulmonlardan hech kim sizga mushk ko'tarmadi. Hech kim Allohu akbar deb baqirmadi. Hech kim turib chiqib ketmadi. Hamma sizni diqqat bilan quloq soldi. Sababini bilasizmi deb so'radi. Men yo'q deb javob berdim. Biz sizning munosabatlaringizda sevgi va hurmatni ko'rdik. Agar biz sizning munosabatlaringizni sevgi va hurmat ko'rmaganimizda biz sizni eshitmagan bo'lar edik. Men unga minnatdorchilik bildirdim. Chunki bu mening hayotimning maqsadi. Va mening hayotimdagi shior bu bizning mashg'ulotlarimizning shiori bo'lib qoladi. Demak, mening hayotimdagi shior bu 1-Petrus 3:15 oyatda yozilgan va o'shanga asoslangan. Rabbingiz Masihga yuraklaringizdan muqaddas joy beringlar. Diqqat qiling. Biz Iso Masihning shogirdlarimiz. Biz Iso Masih bizning Rabbimiz ekanligiga e'tiqod qilamiz. Keling, davomini o'qiymiz. Dilingizdagi umid haqida sizdan har bir so'ragan kishiga javob berishga doimo tayyor bo'linglar. Nima uchun Iso Masihga ishonishimiz haqida so'raganlarga javob berishga tayyor bo'lishimiz kerak ekan. Va keyingisi, lekin buni muloyimlik bilan qilinglar. Mana sizga 3 qoida. Birinchisi, Iso Masih Rabbimiz ekanligini aniq bas qilishimiz. Ikkinchisi, e'tiqodimiz uchun javob berishga tayyor bo'lishimiz kerak. Uchinchisi esa buni muloyimlik va ehtirom bilan qilishimiz kerak ekan. Mana shu 3 qoidaga men bo'ysunaman. Bu mening shiorim va aynan mana shu shiorga va qoidalarga bizning darsimiz asoslangan bo'ladi. Yana bir narsa, shu bobning 14-chi oyatida yana bir muhim narsa bor. Bu oyatda qo'rqmanglar deb yozilgan. Ko'p hollarda masihiylar ham musulmonlar ham qo'rqishadilar. Ular bir-biri bilan o'zaro e'tiqodlari haqida suhbatlashishga qo'rqadilar. Mana shu yerda Havoriy Butrus bizga qo'rqmaslikni buyuryapti. Va men umid qilamanki, bizning mana shu darsimiz bizni dadil va boshqalar e'tiqodiga sabrli bo'lishni o'rgatadi. Demak, yuqorida aytgan 4 qoida bizni darsimiz asosi bo'ladi. And I'm a follower of Jesus. I'm committed to Iso Masih shogirdiman. Iso Masih mening Rabbim va najotkorim.
Hayatım markazda, kalbim turunda. Ve ben Müslümanlar bilen suhbet kurganımda, İslam asıq şagirdi ve izdaşıdayı gəpləşemem. Men İslam tanımatını kolumdan kelgünce çünüşke hareket kılamam. Üç kurak çünüş maksadı da yüzlap Müslümanlar ve Müslüman brodarlar bilen suhbetleşkenmem. Ko'p marta ular bilan masjidlarda suhbatlashganman. Ular orasida mening yaqin do'stlarim bor. Men ko'p musulmonlar bilan suhbatlashib, ular iymoni va nimaga ishonishini tushunishga harakat qilganman. Va islom dinining nimasi ularni shunchalik jalb qilayotganini so'raganman. Mana shu dars davomida ulardan eshitganlarimni sizlarga yetkazishga harakat qilaman. Men bor qobiliyatimni ishga solib, islom dinini musulmon birodarlar qanday ishonsa, shundayligicha tanishtirishga harakat qilaman. Bilasizlarmi, meni xohishim agar meni darsimda musulmon birodarimiz ko'rsa ham, ha. David Schenk islom dinini aniq va tushunarli qilib tanıştırıbdı deyişini xohlayman. Ama başka taraftan men İslam'ın İslam Masih izdoshi sifatida o'rgan etganimni tan olaman. Shuning uchun ham İslam'da musulmonlardek tushuna olmayman. Boshqacha qilib aytganda men sizlarga İslam dinini aniq ve tushunarli qilib tanıştırışga harakat qilaman. Ve başka taraftan ise qancha harakat qilmay, İslam dinini sizga to'liq ve mükemmel tasvirlab bera olmayman. Agar İslam sizni chindan ham qiziqtirsa, u holda musulmon do'stlar orttirishga harakat qiling. Ulardan İslam'ını sorab o'rganinglar. Masalan, men shunday qilganman. Yana bizni ko'rgan musulmonlarga murojaat qilib, bir narsani aytmoqchi edim. Agar sizning fikringizcha, meni İslam dini haqidagi biron-bir gapim noto'g'ri bo'lsa yoki men İslam ta'limotini noto'g'ri taqdim etayotgan deb hisoblasangiz, bu holda iltimos menga maktub yozib, xatoyimni ko'rsating. Chunki men sizlardan o'rganishni xohlayman. Umuman olganda biz hammamiz kurs davomida ko'pgina yangi narsalar o'rganamiz. Bu tushunday, masihiy birodarlarimizga ham murojaat qilmoqchi edim. Agar sizning fikringizcha men masih ta'limotini to'g'ri tasvirlayotgandek sizga tuyulsa, iltimos bu haqda menga xabar bering. Biz musulmon va masihiylar munozaralari haqida gaplashishdan oldin bir narsani tushunib olishimiz kerak. Har kuni bir necha martalab dunyo bo'yicha 100 minglab masjid minoralaridan musulmonlar o'z e'tiqodi haqida guvohlik beradilar. Allohdan boshqa iloh yo'q va Muhammad uning rasulidir deb aytadilar. Va keyin ibodat uchun kelinglar, kelinglar va tinchlik va saodatni qabul qilinglar deb da'vat qiladilar. Boshqacha qilib aytganda İslam dini guvohlik qiladi. Xuddi shunday Masih dini ham da'vat qiluvchi dindir. Islom Masih bizga boringlar, barcha xalqlardan shogird orttiringlar, ularni ota o'g'il va muqaddas ruh nomi bilan suvga cho'mdirib, iymonga kiritinglar deyapti. Biz Islom Masih va uning xushxabarini e'lon qilishimiz kerak. Biz guvohlik beruvchi jamoat bo'lishga chaqirilganmiz. Shunday qilib, musulmonlar ham, masihiylar ham guvohlik beradilar. Shuning uchun ham biz uchrashganimizda musulmon jamoati ham, masih jamoati ham guvohlik berishga chaqirilganligi uchun gohida ular o'rtasida keskin holat seziladi. Albatta, biz o'z iymonimiz haqida bir-birimizga guvohlik berishimiz kerak. Bir-birimizni hurmat qilib va o'z iymonimizga sodiq qolgan holda. Guvohlik berayotganimizda yana biz yana bir narsani tushunishimiz kerak. Bizning markaziy nuqtamiz har xil joyda joylashgan. Masihiylar ham, musulmonlar ham Xudoni ochiqlik orqali anglash mumkinligini tan oladilar. Demak, bu ochiqlik tabiat orqali bo'lishi mumkin yoki muqaddas kitob orqali bo'lishi mumkin. Musulmonlar jamoati Qur'on Karimdagi vahiylar va ochiqliklar oyatlar atrofida tashkil topadi va ular Qur'on Karimda yozilgan Alloh so'zlariga sadoqatni, ixlosni namoyon qiladilar. Boshqacha qilib aytganda, kalom muqaddas kitob bo'ldi. Muhammad alayhissalom esa bu muqaddas kitobning boshqalar uchun namunali izdoshidir. Masihiylar uchun esa bizning guvohlik markazimizda kim yoki nima turadi? Ya'ni
Bizde aytayotgan guvohligimiz markazida Iso Masih turadi. Biz Masih so'zini ishlatamiz chunki bu so'z kelib chiqishi Semit tili guruhidan, shuningdek Islom ham Semit harakati, musulmonlar ham Isoni Masih deb atashadi. Hristos va Masih so'zlari ma'nosi bitta. Hristos bu grek tilida, Masih esa bu Semit tilida. Masih bizning guvohligimiz asosidir. Biz uchun kalom inson qiyofasiga kirdi va biz uni maskan qildi. Islom ta'limoti uchun esa kalom bu Qur'oni Karim, ya'ni muqaddas kalom qiyofasiga kirdi va oliy ochiqlikka aylandi. Masih ummat uchun kalom inson qiyofasiga kirdi va biz uni maskan topdi. U biz aytayotgan guvohlik markazida. Masihlardagi muqaddas kitob Injil, bu Iso Masih haqidagi xabarlar va biz Injil orqali Iso Masih kimligi haqida guvohlik olamiz. Lekin biz hayotimizni Injilga emas, balki Iso Masihga bag'ishlaymiz. Musulmonlar guvohligining markazi Qur'oni Karim va Muhammad alayhissalom Qur'oni Karimni boshqa aytdi va unga amal qildi. Muhammad alayhissalom eng yaxshi itoatkor. Masihiylar uchun aytayotgan guvohligimiz asosida Iso Masih. Injil esa Iso Masih haqida bizlarga guvohlik beradi. Demak, musulmonlar uchun guvohlikning markazi Qur'oni Karim, masihiylar uchun esa Masih. Ko'rib turganingizdek, ikki doirani markazi boshqa-boshqa joyda va hamisha bunday ishora etdi, ular kesishgan joylarga va kesishmagan, ya'ni bir-biriga mos kelmagan joylarga ega bo'ladi. Bundan kelib chiqadiki, Islom dini va Masih dini o'rtasida farq ham bor, ularni o'xshash taraflari ham bor. Masalan, musulmon birodarlarimiz Isoni Masih deb tan olishadi. Biz aytamiz, to'g'ri deb. Ammo aslini olganda bu kesishuvdek gap. Birovninglar Isoni Masih ekanligini tan olishmaydi. Musulmonlar esa Isoni Masih ekanligini tan oladi. Bundan kelib chiqadi, musulmonlar bizga Ibroniylardan ham yaqinroq ekanda. Keyin ular Iso Masih deganlarida nimani e'tiborda tutayotganini so'rasangiz, biz ular bilan qayerdadir kesishamiz, lekin katta farq borligini ham ko'ramiz. Chunki ular Masih deganda Injil tasvirlagan Masihdan ko'ra umuman boshqa tushunchani tushunadi, chunki bizning markazlarimiz har xil. Demak, bir tarafdan bu ikki din o'rtasida kesishuv, ya'ni bir-biriga mos taraflar bor, o'sha tarafdan esa katta farq ham bor. Musulmonlar o'z iymonlari haqida guvohlik berganlarida markazlari bo'lgan Qur'oni Karimga asoslanadi va ularning dunyo qarashlari ham shu asosga asoslanadi. Biz esa markazda Iso Masih turgan iymonimiz haqida guvohlik beramiz. Bu ikki dinning bir-biriga mos taraflari va farqlari suhbatimiz davomida ko'p marta duch kelamiz. Hamkorlikka taklif etamiz. Xushxabar va ruhiy ta'limni chegaralarini kengaytiradigan dunyo miqyosidagi loyiha. Masihiy ta'limning hammabop bo'lishi bizlarning qo'limizda. Bizlarning loyihamizda ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Qolgan ma'lumotlar www.seminariya.com saytida. So that's just a few introductory comments. Bu biz mashg'ulotimiz boshlangandan oldin bir kirish so'zi edi. Endi kelinglar mashg'ulotimizni ibodat bilan boshlasak. Our Father and our God, we thank you. Osmondagi otamiz va Xudovandimiz, butun yuragimiz bilan senga minnatdorchilik bildiramiz. Birga ta'lim olishimiz uchun, bizlarni yig'ganing uchun senga katta rahmat. Va bu vaqt soat uchun rahmat aytamiz. Sening muqaddas ruhing bizning oramizda bo'lsin. U bizni o'qitsin va yetaklab yo'l ko'rsatsin. Rabbim, men Islom dini haqida haqiqatni aytmoqchiman, yolg'onda emas. Agar biron bir musulmon birodarimiz meni eshitsa, sheng Islom haqida haq gapni gapirdi desa, men bu haqiqatlarni shunday aytayinki, eshituvchilarga bu faqat yaxshilik olib kelsin. Men chin yurakdan suhbatimiz davomida najotkorimiz va Rabbimiz Iso Masihga sodiq qolishni xohlayman. Bizning mashg'ulotlarimiz davomida sening xushxabaring bizlar uchun o'zining asl ma'nosini ochsin va tinglovchilarga tushunarli bo'lib ochilsin. Ey muqaddas ruh, bizni har bir fikrlarimizni, so'zlarimizni o'zing boshqargin. Hamma shon-shuhrat senga bo'lsin. Rabbim, sen bizni
Xabar aytuvchilar va tinchlik o'rnatuvchilar qilgan. Biz senga minnatdormiz chunki bugun butun dunyo bo'ylab musulmonlar masihiylar bilan yuzma-yuz ko'rish imkoniyatiga egadirlar. Bizlarni ko'plarimizda musulmon do'stlarimiz bor va bugun yolvaramiz ular uchun. Senga sodiq bo'lishimizga o'zing yordam ber. Seni sevgingni ularga ko'rsatishimizga o'zing yordam bergin. Va ularni qanday bo'lsa shundayligicha qabul qilishimizga o'zing yordam ber. Muso masih nomi bilan yolvaramiz. Amin.